Oyijon, mana sigirlarni sog'ib keling. Negadir shu sigirimiz kam sut beryapti-da. Mana u takasalti yemini vaqtida bermayapti-da. Oyijon, sigir yana kam sut berdi. Ha kelin. Labizart oling. Oyijon, tovuqlar bugun ham ikkita tuxum qo'yibdi. Dadasi, 50 ta qurtimdan 20 tagina qopti. Ha, anavi qora qarg'alar uchib yuradi. O'shalar olib ketgan bo'lsa kerak edi, yong'oqqa o'xshagani uchun, ha? Endi ustini yopib qo'yaman. Ha. Dadasi, qurtni qora qarg'a yeyapti, domidingiz? Pag, pag.